16'ga 17'ni qo'sholmay kendimde. İşini qo'sh deganlar. Keyin pichoq olib kirganlar. Pichoq olib nima qildilar? Yerib ketib qo'ydilar. Qayerni? Mash yerim. Savolga javob bera olmaganingiz uchunmi? Ha. İçganmidilar? Ha, har doim ichkilardilar. Keyin oyimni ichkiganlardan urardilar. Qanoqqa tayyorlanmaganing deyardilar. Keyin momomlarga kirib ovqat yeb chiqardilar. Xorda masherga uydan ko'chaga chiqib aroq ichib kelardilar. O'zlaringiz nima ish qilardilar? Bozorchilik qilardilar. Bozor nima sorardilar? Meva sotardilar. Hozir marli sotishdan tashqari baklashka ham yig'yapsiz. Baklashkalarni ham ko'p yiqqandan keyin sotasizmi? Baklashkachiga topshiraman, baklashka terim. Deylik 5 kilosini necha pulga olishadi? 3000, 5000 beradilar.